qabulimda hozir yosh oila turibdi. Bolasi 2024-yil, o'g'il bola. Juda sho'x ekan. Bolada moyakni o'z yorug'i xaltasida emas, ektopiya deymiz, ya'ni chap moyagi yorug'i xaltasida turibdi. O'ng moyagi xuddi shunday ektopiya bo'lib turibdi. Bu moyak rivojlanishdan ortda qolyapti. Bunga sabab o'zi qilganimizda mana 0,3 cm kub bo'lib qolyapti. Bu yerda 0,5 cm kub bo'lib qolyapti. Ya'ni rivojlanishdan ham ortda qolyapti va ertaga spermatogenezga ta'sir qilishi mumkin bo'ladi. Hozir bilinmagani bilan keyinchalik bolada oyog'ida yurayotganda, ya'ni bolada oyog'ida yurayotganda og'riqlar berishi, kuchanganda buni qisishi mumkin bo'ladi. Ya'ni o'zini ehtiyot qiladigan bo'lib qoladi shu oyoqda. Ya'ni tuxum bu tomonda turganda. Shuning uchun ota-onalarga aytamiz, farzand katta qilayotgan bo'lsa, bir qator bir marta bo'lsa ham mana sizlarga o'xshab urolga borib, o'zini ustida shug'ullanish kerak. Chunki ertaga moyaklar tushirilmasa, joyida o'z vaqtida qaramasa, bepushtlikka olib